Mehnatni muhofaza qilish xizmatlari bu alohida belgilangan shaxs tomonidan amalga oshirilishi mumkin yoki ish beruvchi tomonidan kimnidir zimmasiga yuklanishi mumkin. Bu qonun hujjatlariga ko'ra, agar 50 nafardan ortiq bo'ladigan tashkilotlar bo'lsa, bunday tashkilotlarda majburiylik talabi belgilab qo'yilgan. Lekin 50 nafardan kam bo'lgan bo'lsa-chi, bu bog'cha, maktab, tahririyat yoki bo'lmasam boshqa bir byudjet tashkilotlari ham bo'lishi mumkin. U yerda majburiy emasmi degan sizda savol paydo bo'ladi. U yerda ham mehnatni muhofaza qilish ishlarini tashkil etishga majburiy talab bor. Demak, bunday holatda ish beruvchi mehnatni muhofaza qilish xizmati vazifasini o'rinbosarlardan birortasini yoki alohida bir mutaxassisni zimmasiga yuklaydi. Bu talablar xavflilik darajasidan kelib chiqadi. Endi xavflilik darajasini hamma har xil tushunishi mumkin. Masalan, biz tahririyatda, redaksiyada faoliyat ko'rsatyapmiz. Ishimiz ofisga kelamiz, kompyuterda o'tirib ishlaymiz yoki bo'lmasam qandaydir bir masalalarda bir-birimiz bilan muhokamalarni amalga oshiramiz va hokazo. Bu jarayonda mehnat muhofazasi xizmatining o'rni qanday deydigan bo'lsak, aynan siz mana shu tahririyatga kelib ishlaydigan paytingizda u yerdagi avvalambor sun'iy va tabiiy yorug'lik. Siz keldingiz, sizni xonangiz podvalda yoki mansardada oynasi yo'q bo'lgan, tabiiy yorug'lik tushmaydigan xonadasiz yoki yetarli miqdorda sun'iy yorug'lik bilan ta'minlanmagan xona yoki zax yoki juda ham issiq xona yoki o'tirib ishlaydigan stullaringiz talabga javob bermaydi. Ya'ni u sizni bo'y bastingizga, masalan, qaddi qomatingizni tik tutib o'tirishingizga yoki bo'lmasam siz bevosita foydalanadigan kompyuter texnikasi, mana shu jihozlarning barchasi soz holatda bo'lishi yoki u yerdagi elektr xavfsizligi masalalari, yong'in xavfsizligi masalalari, umuman minimal talablar bor mehnatni muhofaza qilishda. Fizik, kimyoviy, biologik, psixofiziologik mana shunday omillarni bartaraf etish uchun tegishli chora-tadbirlar belgilanadi. Ushbu masalalarni ish beruvchiga to'g'ri tashkil etilishida o'ng qo'li bo'lgan xizmatni amalga oshiruvchi mehnatni muhofaza qilish xizmati. Endi siz aytishingiz mumkin, mehnatni muhofaza qilish xizmati mutaxassisi ish beruvchiga yorug'lik kam, qayerdadir lampochka yonmay turibdi yoki xona zax, fortichkani oynalari sinib qolgan, xonaga shamol kelib yelvizak bo'lyapti, bu yerda xodimlar kasal bo'lyapti kabi masalalarni ham ko'tarishi mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa mehnat sharoitini yaxshilash bo'yicha, endi men oddiyroq tushunarli qilib gapiryapman, shart sharoit yaratilmasa, xodimni o'sha joyda ishlayotgandan keyin kasal bo'lib qolishiga yoki uni qandaydir jarohat olishiga sabab bo'ladigan hollar bo'ladigan bo'lsa, bu albatta mehnat muhofazasi masalalari yaxshi tashkil etilmagandan bo'ladi. Mehnat muhofazasi masalasi yaxshi tashkil etilmasligining oqibatida xodim kasb kasalligiga chalinishi mumkin. U bugun bilmaydi, biroz boshim og'ridi deb o'ylaydi, biroq charchoq bo'lsa kerak deydi. Balki u stress holatdadir. Demak, biz yuqorida aytib o'tdik, psixofiziologik holatlar dedik. Yoki o'sha xonada nechta odam o'tirib ishlaydi. Balki shu belgilangan kvadrat metri xodimlar soniga nisbatan xonani maydoniga to'g'ri kelmasligi mumkin. Mana shu jihatlarga ham mehnatni muhofaza qilish bo'yicha muhandis o'zini munosabatini bildirishi va ish beruvchiga mehnat sharoitlarini yaratishda juda yaxshi ko'makdosh bo'lishi kerak.